Jannati jannatga ketib bo'ldi, do'zaxi do'zaxga ketib bo'ldi. Alloh amr qilar ekan. Ey malaikalar, dunyoda kitob ko'targan borki, yig'ishtirib kelar ekan. Odamlar shovul kelar ekan, qorilar, qoriyalar, odam Safiyullohdan bizning davrimizgacha mushafdan Qur'ongacha o'qiganlar kelar ekan. Shunda Alloh aytar ekan, oyog'ingiz yerda turganda, mahshar maydonida turganda tilovat qiling va yuksalib ko'tarilishni boshlang ekan. Ana shunday yerga qarab turib Qur'onni nechta sura bilasiz? Bismillahdan keyin alhamdulillahi robbil alamin arrohmanir rohim maliki yawmiddin. Qorilar parvoz qila boshlar ekan. Oxiri Yosinni o'qib bo'ldi, voqeani o'qib bo'ldi, yodlaganda endi hayotida. Mulki yodladi, 3-4 ta zamdan yodlab berdi-da, Nos surasiga kelganda to'xtadi-da, Alloh bilganim adadi shu yergacha edi deb to'xtasa, to'xtab qolgan jannatida abadul abad qolsin deb aytarkan Alloh. 8 qavat jannati qaysirisini eshigida to'xtab qoldi. O'sha yerda qolsin abadul abad derkan Alloh. Shunda 5-qavatga kirib ketayotgan qiroat egasi, o Firdavsga 8-jannatga qarab, yana ko'proq yodlasam, Firdavslarga qarangki abadul abad qolgan bo'lardim, Alloh deb yig'lab kirib ketar ekan. Odamlar jannatga o'ziga ham kira olmayapti, lekin u qori Firdavsga yeta olmagani uchun yig'lab kirar ekan. Yuruvchi Qur'onlar bor, 30 pora Qur'on yod olgan, yuruvchi Qur'on deydi.